Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatib turgan aziz tomoshabinlar. Siz Maqsudov Qobuljon TV kanalidasiz. Videomiz yoqayotgan bo'lsa, like tugmachasini, kanalimiz yoqayotgan bo'lsa, obuna tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Bugun biz Farg'ona viloyati Quvasoy shahrida tashabbusli budjet 2025 birinchi mavsum yakuniy ma'lumotlari haqida berib o'tamiz. Ana biz boshladik. Farg'ona viloyati Quvasoy shahri 264 kilometr kvadrat maydonga ega. Umumiy aholi soni esa 101 200 kishidan ko'proqdir. Ushbu ma'lumotni biz Farg'ona viloyati Quvasoy shahri hokimligining rasmiy saytidan oldik. Quvasoy shahrida 100 ta tashabbuskorlar tomonidan taklif qilingan. Ularning 88 tasi ovoz berish uchun tasdiqlangan, 12 tasi esa turli sabablarga ko'ra rad etilgan. Quvasoy shahrida 10 ta tashabbus g'olib deb topilgan. Quvasoy shahrida birinchi o'rinda g'olib deb topilgan tashabbus to'plagan ovozlar soni 2774 tadan tashkil topmoqda. 10-o'rinda g'olib deb topilgan tashabbusda esa 1685 ta ovoz mavjud. Farg'ona viloyati Quvasoy shahrida g'oliblarni biz yo'nalishlarga ajratib oldik. Mana ushbu ro'yxatni ko'rib turibsizlar. Umumta'lim maktablarini ta'minlash yo'nalishi bo'yicha 8 tashabbus g'olib deb topilgan, ichki yo'llarni ta'minlash hamda sport muassasalarini ta'minlash yo'nalishi bo'yicha 5 tadan tashabbus g'olib deb topilgan. Quvasoy shahrida 12 ta tashabbus 1000 tadan ko'proq ovoz olgan, 29 ta tashabbus esa bittadan 1000 tagacha ovoz olgan, 47 ta tashabbus esa ovoz olmagan. Quvasoy shahrida 10 ta g'olib tashabbuslar to'plagan ovozlar 25 510 tani tashkil qilmoqda. Bitta g'olib tashabbus o'rta hisobda 2551 ta ovoz olgan bo'lib chiqmoqda. Farg'ona viloyati Quvasoy shahrida kelgusi 2 mavsumda, ya'ni tashabbusli budjetning kelgusi 2 mavsumida ikkita mahalla fuqarolar yig'ini qatnasha olmaydi, ya'ni bular Arsif hamda Pastki Baliq mahalla fuqarolar yig'ini. Bugungi videomizdagi ma'lumotlar shulardan iborat edi. Videomiz yoqsa like tugmachasini, kanalimiz yoqsa esa obuna tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Kelgusi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.